İşte narkoman. Men işte narkonuniy bo'shatilganimni. Familiyasi kim edi? Jumayevaranov. Mana уже sud qaror chiqqan. Sud menga nima qilib chiqargan? Meni foydamga chiqargan. Hech g'ayriqonuniy deb yozilgan, ijroga qaratilgan. Lekin ijroga 17-iyunda qaratilyapti, lekin bu shu tumanimiz mutasaddilari tomonidan cho'zilib ketyapti-da. Yoki meni bironta qarindoshim prokuraturada yoki ichki ishlarda ishlaganda edi, bu masalam davno hal bo'lib ketgan bo'ladi. Yoki men bitta boshliq bo'lish uchun nima bo'lish kerak? Bironta organda ishlash kerak. Buni isbotini aytib beraymi? Ana shu janjalni boshlanishi, men shaharga ishlaganman. Nimaga bordim? Pazdaromga uy oldim, ipotechnik uy oldim, o'sha yerga bordim, ishga kirdim. U yerda nomutaxassislar ko'p ekan. Men zavod bo'lib ishlayman. Keyin mehnat kodeksida yozilganda, endi mehnat nimasida ta'limda yozilgan kadroviy tozalash degan narsa bor. Nomutaxassislarni nimalarini уже bu xalq ta'limini chiqargan, vazirlik chiqargan buyruqlarga qarab ishlarni ular chidolmay qoldi. Men adolatda bir o'zim bo'lib qolyapman-da, ular o'zi o'rganib qolganki, bayan nomutaxassis ishlatyapti. Bittasini isboti o'sha qonunda ishlaydigan odam Pazdarg'omni nimasi, bevshi nachalnigi militsiyasining xotini Kattar Qo'rg'on diplomini sotib olgan, 3 yildan beri mehnatni tamom qilsa ham boshlanishdan dars berib kelar ekan. U xohlasa kelar ekan maktabga, xohlamasa 1 soatga kelmas ekan. Nima uchun shunday qilasan desam, endi men qonuniy ishlayapman u yerda. Men bilan ishing bo'lmasin, sen kimsanki, men nachalnik militsiyaning xotiniman deyapti. Mana bu prezidentni aldash, formadan foydalanish. Bu yerda oliy ma'lumotli diplomini ko'tarib ishsiz yurganlar qancha? Bu adolat qachon bu yerda? Men indamasam, siz indamasangiz, bunda adolat qachon O'zbekiston rivojlanadi bunda? Ana shunaqa narsalar juda ko'p. Ikkinchisi mana isboti. Mamatqulov Dilmurod 700 million so'm mana sud qarori ham bor. Bu qanday hokimni oldida o'tiribdi? Qonunga faqat Jumayevaranov uchunmi? O'zbekistonda chiqarilayotgan qonunlar faqat Jumayevaranov uchun chiqarilyaptimi? Bu o'zi bor-ku, 145 ni olgan odam. Qanday bu hokimni oldida ishlashga haqqi bor? Har joyga bordim. Men oxirgi tochkam shu, lekin mana prezidentga ham yozyapman. Men sizni hurmat qilganimdan, eshitganimdan, o'sha adolatli inson deb eshitganimdan shu yerga keldim, oxirgi tochka. Hech kim quturgandan nima kelmaydi bu yerga, aka. Tem bo'l, kasalchilikda. Men 6 oydan beri ishlamaganimki, siz o'ylab ko'ring endi, 3 ta kreditim bor. Viloyat hokimiga ham, lechkalariga ham, audiovizivlarigacha yozdim. Oxir kuyib ketasizmi? Bu nima degani? Ana shu odamlarning hammasini men ishdan tekshirib, mana odilona tekshirib chuqurroq. Xalq ta'limi o'yinxona bo'lib qolgan chunki. Ana shunday bo'lib qolishiga odamlarni o'zi ham aybdor. Oboradi pulini tiqadi kerak bo'lsa. O'sha boshqarma boshlig'ini ham orqasida odam bo'lmasa, biron kim ishlolmaydi o'shalar. Ana shu mana mudira o'sha bilmas ekan, u yangi ekan, yangi chiqib ekan. A kadr nima qilyapti bu yerda? Firuz, bitta katta Samarqand oblastiga bitta kadr qo'yib qo'yibdi-da. O'sha odam nahotki mana shu prezident chiqarayotgan yo sudning qarorini bilmaydi bular. Bu nima degani? Yoki meni aybim o'sha joyda adolatni tiklashga harakat qilganimmi yoki meni aybim pul bermaganligimmi yoki orqamda prokurormi, bironta qarindoshim katta ishda ishlamaganligimmi yoki men hokimning qarindoshi bo'lishim kerakmi yoki bo'lmasa menga tankalik qiling, siz orqamda turing, men ham o'sha yerda bemalol ishlay. Bu nima degani? Bu degani formadan foydalanib, mansabdan foydalanib o'sha prezidentga qilingan kunduzgi o'g'irlik degani. Mana shuni hammasini men yozgan nimalarimni hammasini fakti bor. Bularni oqilona tekshirilib, ana chiqqan kamomatni men shunday degan. Lekin o'sha revizor kelyapti-ku, revizor kelganda ham o'shani bular savdolashadi. Kamomatni to'lamaydi bular. Revizor bilan yopilyapti-da, men garantiya beraman. Borib kerak bo'lsa nima qilyapti? Yopib kelyapti shu narsa. Nima ekan? Orqasida bitta ichki ishlarda ishlaydi. Garantiya beraman, Xudoni oldim, Allohni oldim mana shu narsa. A bu nima degani? Bu degani prezidentga, davlatga xiyonat. A biz davlatni o'zimiz yaratyapmiz, demokratik davlatni. A men gapirmasam adolatni, boshqasi gapirmasa kim gapiradi? Oddiy xalq qachongacha bunday xuy, barans, laxatronlar yashash kerak emas-ku? Menga o'xshagan adolatli odamlar hech kimga keragi yo'q ekan. Men o'sha narsani his qilib ko'rdim o'zimda. Ana shu jonimdan to'ygan uchun kelyapman bu yerga. Agar normal ishim davom o'tib ketganda edi, men o'tiraydim, bu yerga kelmaydim. Adolat yo'q. Xalq ta'limida umuman adolat yo'q. Xalq ta'limi birinchi o'rinda turishi kerak adolatli bo'lib, lekin yo'q. O'sha kadrim, o'sha kadri ham unga ham 1000 marta bordim. Ishonasizmi? O'tgan umrimga chimachaydi. Men u yerda odam o'ldirmadim yoki mehnat shartnomasi degan narsa bo'ladi ishchi bilan o'sha korxonani. Mehnat shartnomasida hech qanday talablar buzilmaganda mana sud chiqarib bergandan keyin ham oyoq turib turibdi. A bu nima degani? Men shunga narsaga oydinlik kiritishim kerakmi? Nima degani bu degani? Sudning qarori chiqyapti yoki sudning qarorini ham mensimaydigan boshliqlar bu nima degani? Oddiy xalq yoki men Amerikaga ko'chib ketayapman. Yoki boshqa nima olib ketayapman, fuqarolik olib ketayapman, O'zbekistonga shunaqa agar adolat bo'lmaydigan bo'lsa, shu rahbarlar tomonidan odamni oyoq osti qilaversa, yoki millati, irqiga, puliga qarab bunaqa hamma narsani yopti-yopti qilaversa, bu O'zbekiston hech qachon rivojlanmaydi. Tem bo'lsa, ana bo'yicha
mana bu adolat bo'lmagan, mana prezident masalan aytibdi, kambag'allikni qisqartiringlar deb, ayollarga yordam beringlar degan. Men video selektor juda ham siyosatga qiziqaman. O'zim maktabda a'lo baholarga bitirganman. Har kuni ko'rib boraman. Kambag'allikni qisqartirish prezident qarori chiqaryaptimi? Men kambag'al bo'lmay hozir bor-ku, ikki dunyo kuyib ketdi. Nimaga deganda 3 oy, mana 3 ta kreditim 6 oydan beri to'lamaganimniki. Bankrotman, o'zim oq zo'rayman hozir. Qayerga? Pinya ustiga pinya. Men o'zi viloyat hokimligiga ham yozganman bu narsalarni. Hammaga yozdim, bitta sizni mana hurmat yuzasidan birinchi poyetiklari bilan kelyapman. Buni hammanda xabari bor bu narsalardan. Nimagadir qonunlar oddiy xalqqa boshqacharoq bo'lyapti bu yerda. Mansabdor shaxslarga boshqacharoq qo'llanilyapti. Rana xolani gapirib bo'ldingmi? Bo'ldim, gapir. Qo'shimcha qilaman. Qo'shimchasi bo'lsa gapiraman. Maslahat taxmin. Mana Rana xolani siz arizangizni oldik. Mana yuqorida aytgan vajlaringizni hammasini mana arizangizda ko'rsatgan ekansiz. Mana ichki ishlar xodimini turmush o'rtog'i Qo'ziyevas Hojidadan tortib, boyga aytganingiz Eshmurodov, Hajiyev, Uraliflar hammasi bor. Mana arizani o'qib chiqdim bittalab hozir. Shu mashinaga huquq bo'lsangiz arizamni maslahat oxiriga. Mana. Hozir. Ну, телефон нам сейчас. Телефон нам сейчас. На ютюбе? Папки у кого сейчас? Faqat bitta narsani iltimos qilaman, shu odilona chuqurroq tekshirilishi. Adolatli ko'rib chiqish. Adolatli ko'rib chiqish. Buni mashina tekshirgan, urgangan paytda xolisa siz o'zingiz ham qatnashasiz. Siz ishtirokingizda ko'rib chiqadi prokuratura xodimlari. Yo'q, bu prokurorlik ko'rmasin desangiz, o'zgartirib beraman. Qonunda agar siz aytgan vajingiz to'g'ri kelsa, uni qarindoshi desangiz yoki o'sha raddiya berish o'zi nimalar bor-da, tartib nimalar bor, qonun bilan belgilangan. Qo'ya to'g'ri keladigan vajlar isbot tasdig'ini topsa, uni o'zgartiramiz. Halol va adolatli ko'rib chiqishadi. Lekin o'sha odamning vijdoniga ham bog'liqda kim bo'lishidan farqi yo'q. Men sizga 3 marta telefon qilib gaplashdim. Men qabulimga keling dedim, men qabulimga olib keldik dedilar. Prokurorni eshitsak bo'ladimi? Mana shuni ko'rsa, shug'ullangan prokuratura xodimi. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Musulmon Qushidman, 9-chi bo'lim. Maskimovga. Prokuratura yordamchisi Usmonov Qushidman, 9-chi bo'lim prokurori. Hurmatli prokuror, shu masalada shug'ullanganman. Ya'ni 2 kun oldin o'zimga ham uchrashgan. Ishga tiklash masalasida bevosita adliya ariza olganman. Arizadan keyin 3 kunda o'zida xaltamni topshirib berib, ya'ni arizada opa ma'muriy javobgarlik topdi, chunki jinoiy javobgarlik qotish masalasini so'ragan, ya'ni ishga tiklash sud qarori bajarmayotgan bois. Shu ma'muriy javobgarlik masalasi birdan ko'rilib, 28-iyul kuni, 29-iyul kuni opa ishga tiklandi, ta'minlandi. Ishga tiklandi? Ha. Endi opani qolgan vajlari, ya'ni 29-iyul kuni ishga tiklandi. Endi opani qolgan vajlari, ya'ni xalq ta'limi bo'limida qonun buzilish holatlari, moliyaviy xato kamchiliklar bo'yicha alohida arz olindi. 30 banddan ortiq bandimdan opa yozib bergan. Har bir bandini mutaxassis jalb qilib turganlar. Bu vajlar bo'lsa, qanoqlantirilgan. Rahmat. Mana siz gapirib bo'ldingiz, to'g'rimi? Yana bitta savol beraman sizga. Mana sizni vajlaringizni mana ko'rishdi, mana ko'rdingiz, fuqarolar ko'p hali bu yerda. Mana bu yerda birinchidan mana Samandar Mustafa qilib o'tiribdi, viloyat prokurori o'rinbosari. Bu kishi juda halol, adolatli o'rinbosarlardan. Poytaxtda ishlagan, Toshkent shahrida yuqori lavozimda ishlagan. Aynan mana shu yo'nalish bo'yicha ta'lim sohasini juda yaxshi, mukammal biladi. Hozir bu kishiga o'tasiz. Bu kishiga o'tib, mana vajlaringiz bilan, mana bu xodim bilan birga o'tib, bu yerda hozir podrobni yana holatga oydinlik kiritib, boyaga aytyapsiz-ku, boshqa savollarim bor deyapsiz. Hozir o'tib yana boshqa joyingiz yangi holatlar bo'lishi mumkin boshqa. Mana bu yerda sizni qabul qilishadi, keyin menga bular fikrini aytadi, oxirida biz fikrlashamiz. Sizni arizangiz tumanga tushirilmaydi. Sizni arizangiz Samarqand viloyat prokuraturasida malakali prokuror tomonidan o'rganiladi. Rahmat kelgan, shu tumanga.